Assalomu alaykum, oyijon, yaxshi dam oldinglarmi? Buringni zooparkda ishlaydi degding, uyga hayvon olib keladi demaganding-ku. Mani hidimga o'rgangan oyijon, ozgina katta bo'lsin, berib yuboraman. Bu hali katta ham bo'ladimi? Dumaloqcham, dumaloqcham, o'zing shirinchamsan. Men bolamni ham bunaqa erkalamaganman, ey. Zebo, bu o'rtamizda uxlash shartmi? Bitta o'zi uxlashga qo'rqadi, endi 6 oylik. Zebo, soatimni ko'rmadingmi? Man qayerdan bilaman, turgandir o'sha yerda, qarasangizchi. Oyijon, bittaga ko'payishamiz. Bezakansiz, lekin xursand bo'ldim. Endi men ham nevara erkalataman, a? Yo'q, unaqa mehmon emas. Qanaqa mehmon? Mana. Fil bilan jirafa ham olib kelmabsiz-da, kelin? Bo'ldi, olib kelaymi? A, birga yashayverardinglar, o'g'lim bilan ketaverardim man zooparkka. Ona, anu keliningizni maymunchasi depressiyaga kirib o'lib qolibdi-da. Yuring, dalda beraylik. Bir kun kelib maymunni janozasida o'tiraman deb o'ylamagandim. Mani ish uchun dieta qilyapsan, a? Oy, telefonimni ko'rmadingizmi? Hech qayerdan topolmayapman. Telefon qil. Quvonman, qayerdandir jinglayapti. Ha, ilon yetib yuboribdi. Xavotir olmanglar, bir haftada hazm qilib chiqarib yuboradi. Kelin, ana sherbatchingizga go'sht beruvdim, yemasa menga qarab turdi. Ha, u kattaroq go'sht yeyishni xohlaganda. Nafasingizni yere tushirsin. Nima qilyapsiz? Idish yuvotdim. Nimada? Bavida. Buni qanaqa ishlatadi? Qarang, tog'oraga bavini solamiz, keyin qaynoq suv solamiz. Yuvilishi kerak chirk bo'lib ketgan idishlarimizni solib, 10 daqiqa kutamiz. Keyin sovuq suvda chayvoramiz, bo'ldi. Qarabsizki, 10 yildan beri yuvilmagan dog'lar ham top-toza bo'ladi. Qalay? O, zo'r-ku. Da. Eshitdingmi? Yugurmasam bo'lmaydi, tualetga ulgurmayman. Ulgurdingizmi? Kirmadim, lekin ulgurdim.